Çünkü Marko Feyoğlu Magomedov paytem tanqid qilganmi, Omon G'ofurov paytem tanqid qilganmi, masalan Masharipov misolini oling. Unga u yoqda ishonishyapti-yu, unga katta lavozimni berishyapti-yu, O'zbekiston u kerak emas bo'lib qoldi. Ertaga Paxtakordan hokimiyat voz kechsa, futbol federatsiya puli ham yetmaydi, kuchi ham yetmaydi. Bo'pti, var boru, men xato qilsam ham var tuzatib beradi xatomni. Big name, big money, big mistake. Kuper bu mablag' bo'yicha, oyliklari bo'yicha jahondagi o'sha jahon chempionatiga chiqqan 32 ta jamoada 10likka kirishi mumkin. Lekin shaxsan men uchun Shamurodov, Nashatskix, Nashvilinga to'g'ri kelmaydi, teng kelmaydi. Balki Mirabrovga shunisi yoqmagandir. Men uchun bu qorong'u. Va o'shandan keyin menga rasmiy bo'lmasa ham taqiq bo'lgan. Hattoki meni Qatardan ishdan olib tashlashi ham qilmoqchi edi. Yo sen Ramzan Qodirov bilan selfie qilasan, yo bu bilan selfie qilasan deb afsuski Umid Ahmadjonov davrida juda pasayib ketgan avtoritetimiz. Afrika jinoiy ish ham ochmoqchi edi, o'sha administrativ ishi ochmoqchi edi. Diyor Mamxo'jayev. Futbolimizda kuchli mutaxassislar qo'l bilan sanoqli. Bugungi mehmonimiz xorijda qadr topyapti. Bundan bir tarafdan xursand bo'lsak, boshqa tomondan xafa bo'lamiz. Sababi o'zbek futboli hozirgi kunda u kabi mutaxassislarga muhtoj. U haqida turli mishmishlar yuradi. Hatto o'z vaqtida O'zbekistonda zapretda ham bo'lgan. Biroq haligacha o'zbek futboli haqida jon kuydirmoqda. Sezib turganingizdek, gapiraman loyihasining bu galgi mehmoni Alisher Nikimbayev. Ha, aytgancha, videoni ko'rishdan oldin like va podpisatsiya tugmachasini bosishni unutmang. Zero sportsuz sizga eng zo'rlarini ilinadi. Birinchi savol. Bizda nima uchun xususiy klublar ko'paymayapti? Asosiy muammo bu O'zbekistonda futbol biznes degan tushuncha yo'q, sistema ham yo'q, sistema mavjud emas. Chunki xususiy klub qachon paydo bo'lishi mumkinki, qachonki o'sha klub egalariga klubni o'sha uchlash, klubni yo klubni ishlab turish uda qachon foyda keltirsa o'shanda faqat bo'lishi mumkin. Faqat futbolni sevish uchun emas, faqat o'sha futboldan foyda ko'rish uchun ham emas, hatto bir qoplash, o'sha xarajatlarni qoplash uchun qachonki sistema tayyor bo'lsa, o'shandan keyin xususiy klublar paydo bo'ladi. Masalan, translyatsiyadan bugungi kunda daromad 0, sponsordan o'sha liganing sponsorlari puli faqat ligani o'ziga yetyapti, hattoki uni ham yetmayapti. Liga baribir klublardan badal pullarini olyapti va o'sha badal pullari agar 2017-yil bilan solishtirsangiz 3 barobar ko'proq bo'lyapti. Demak, 5-6 yilda 3 marta oshgan. Qolgan masalan muxlislardan biletlari arzon va muxlislar uchun stadionlarda sharoit juda kam. Shuning uchun biletlarning narxlarini ko'tarish juda qiyin. Shuning uchun mana asosiy 3 ta daromaddan deyarli hech qanaqa o'sha asosiy yo'nalishdan daromad deyarli yo'q bo'lsa, xususiy klublarda paydo bo'lish mumkin emas. Ular faqat o'sha futbolni yaxshi ko'radiganlar, biznesmenlar o'zining hisobidan, o'zining kompaniya hisobidan qoplasa o'sha xarajatlarni, faqat o'shanda shunaqa xususiy klublarimiz bor, lekin ular shuning uchun ular juda ko'p emas va asosan o'sha davlatga tegishli korxonalar, katta zavodlar o'sha klublarni ular qoplashyapti va o'sha klublar hozir tepada yuribdi, o'sha yuqori pog'onalarda yuribdi yoki hokimiyatga tegishli klublar. Hozirgi kunda qaysi tashkilot UFA yoki PFL islohotlarga ko'proq muhtoj? Menimcha ikkalasi ham. Chunki ikkalasida ham ish hali ko'ngildagidek emas. Ishlar juda ko'p. Qiladigan ishlari undan ham bundan ham va asosiy muammo bu kadrlar muammosi va faqat o'sha kadr muammolarini yechgandan keyin balkim qanaqadir islohotlar bo'lishi mumkin, boshlanishi mumkin. Birinchidan Turonga professionallik yetishmagan. Oddiy misol Turonda Shkvirin nimaga ketgan? Turondan Shkvirin nimaga ketganligini so'rasangiz, birinchi navbatda u
undan so'ramasdan unga yordamchi murabbiy olib kelishdi. Va yordamchi murabbiy bu Bahrom Hakimov. Demoqchimanki, tajribali murabbiy bu Shkviringa deyarli teng murabbiyni olib keltirishdi. Shkviringa so'ramasdan, Shkvirindan so'ramasdan, maslahat olmasdan unga majburiy mana seni yordamchi deb olib kelishdi. Va Shkvirin ertasiga ariza yozib ketgan. Bo'ldi, olib kelishdi. Masalan, Bahrom Hakimov juda hurmatga sazovor kishi bu futbolimizda ancha beri ishlayapti. Murabbiy taniqli murabbiy, tajribali murabbiy. Lekin Bahrom Hakimov ham ancha menimcha 2 ta 3 ta o'yin o'tkazgandan keyin ketgan turondan. Demoqchimanki, mana bir mana oddiy misol. Men boshqalarga boshqa misollar keltirmoqchi emasman. Mana oddiy kichkinagina misol. Nimaga turon men uchun professional klub emas? Chunki tepadagi rahbarlar xohlaganini qilaverar edi. Xohlagan murabbiyni olib keltirib, 2 kun 2 o'yindan keyin ketkizar edi. Demak, bu ish bilan professional klubni tuzish mumkin emas. Andijon menimcha, tushunishimcha hech qanaqa xususiy klub emas. Hattoki bu yil esingizda bo'lsa, muammo Andijonda muammo paydo bo'lgandan keyin, birinchi navbatda hammasi hokim buva nimaga yordam bermayapsiz deb hamma hokimga yalinib kelgan. Demak, klub baribir xususiy emas, baribir hokimning yordamidan muhtoj. U meni uchun Andijon hech qanaqa xususiy klub emas. Turon balkim xususiy bo'lishi mumkin, lekin aytganimdek professionallik yetishmagan o'tgan yili, keyin xudo xohlasa, endi menimcha sal balkim o'zgartirgan vaziyat, o'zgargan vaziyat, balkim keyingi yilga xudo xohlasa Oliy Ligaga qaytsa, balkim o'shanda yangi turonni ko'ramiz deb niyatdamiz, lekin haligacha hozircha hech qanaqa o'sish haqida gap bo'lishi mumkin emas, chunki Pro Liga bilan Super Liganing farqi juda katta. Agar hozir davlat futbol klublarini moliyalashtirishni to'xtatsa, o'zbek futbolida xaos yuzaga keladimi? Xaos bo'ladi, aniq. Chunki juda ko'p futbol klublari yopiladi va yopilgandan keyin qolgan klublar kamayib, soni kamayib ketadi va xuddi o'sha Pribaltikaga o'xshagan yoki Qirg'izistonga o'xshagan vaziyatga kelamiz. Oliy Ligada 6-ta, 8-ta klub o'ynayveradi va juda ko'p futbolchilar, to'g'ri, yaxshi futbolchilar, tayyor futbolchilar chet elga ketishi mumkin, lekin ikkinchi savol chet elda ular kerakmi hozir? Chunki hozir ko'rsangiz, unchalik ko'p futbolchilar biz chet elda o'ynayotgani yo'q. Masalan, 5-10 yil oldin o'ynaganda qarasangiz, sonini sal ko'proq bo'lar edi. Hozir kamroq, demak, balkim futbolchilarimiz saviyasi ham hozir o'sha chet elga chiqishga yetarlicha emas va oxirida termamiz zarar ko'rishi aniq, chunki futbolchilar soni kamayib ketadi. Hozirgi kunda masalan bunaqasi, unaqasi deymizu, lekin mana shu o'sha davlatga tegishlimi, byudjetga emas, faqat o'sha davlat korxonalariga tegishli klublarga rahmat, yoshlarimiz, akademiyalarimiz bor. Agar ular o'sha pulni olmasa, o'sha korxonalardan, masalan, Bunyodkor yoki Nasaf olaylikchi, ularning akademiyalari pasayib ketadi. O'sha sharoitlari ham keskin kamayadi va o'shanda hattoki yoshlar va o'smirlar terma jamoamiz muammolarga duch kelishadi. Oddiy misol, masalan, hammamiz shunaqa aytamiz, nima qilasiz, viloyatlarda futbolchilarimiz ko'p, ulardan olib kelish kerak, talantlarimiz, to'g'ri gap. Lekin masalan Masharipov misolini oling. Masharipov Toshkentga qachon kelgan? 13 yoshda. Agar 13 yoshda Toshkentga kelmaganida, Xorazmda qolganida, balkim u hech qachon futbolchi bo'lmas edi. Chunki muammo nimada? Ba'zi viloyatlarda, hammada emas, ba'zi viloyatlarda futbolchi o'stirish uchun sharoitlar yo'q. Birinchi navbatda shu sharoitlarni yaratish uchun to'g'ri, balkim kimdir yordam berish kerak, lekin kim? Qaysi tashkilot? Futbol federatsiya puli ham yetmaydi, kuchi ham yetmaydi. Demak, o'sha yerdagi, o'sha joydagi joylashgan klublari qilish kerak. Klublar bu bugungi kunda xususiy klublarimiz yo'qligi uchun noiloj endi o'sha davlat korxonalariga tegishli klublar asosiy o'sha yordam ulardan tegyapti. Yosh futbolchilarni, o'sha professional futbol bir chetga qo'yilik, yosh futbolchilarni o'stirish uchun asosiy yordam bu shu klublardan kelyapti. O'sha hattoki Mashal esingizda bo'lsa, 10 yil oldin yaxshi akademiya bo'lgan, hozir pasayib ketyapti. Nasaf yaxshi ham, hozirgacha klub bor, hozirgacha klub ham emas, akademiya bor, lekin akademiya klub qoshida. Ertaga Nasaf klub bo'lmasa, akademiya ham bo'lmaydi. Xuddi shu va Bunyodkor bilan bo'ladi.
Bugungi kunda akademiya natija beryapti, futbolchilarni o'stiryapti. Paxtakorda ham xuddi shuni masala. Ertaga Paxtakordan hokimiyat voz kechsa, hech qanaqa xususiy sponsor bo'lmasa, hech qanaqa pul bu klubda bo'lmasa, ertaga akademiya ham yo'q bo'ladi. Paxtakor akademiya ham yo'q bo'ladi. O'tdikmi? Hamid Aktamov Sport.uz saytiga bergan intervyusida o'yinlar kelishilganini aytdi. Nima deb o'ylaysiz? Bizda hali ham kelishilgan o'yinlar bormi? Men aytdim, bo'ynimga olaman dedim. Men 13-chi, 14-chi yilda o'yin sotib olganmiz birgalashib. Jamoani olib qolish uchun. Jamoani olib qolish uchun. Ha, bugungi rostini aytsam, bugungi masalan oxirgi 1-2-3 mavsumdagi o'yinlarni ko'rganim yo'q va aytish qiyinki, chunki o'y ko'rmagan o'yinlarga baho berish juda qiyin. Lekin oldindan bo'lgan narsa, oldindan bo'lgan narsa 100% deb yo'q bo'lganiga ishonmayman. Har xil paytda har xil asos bo'lgan o'sha kelishilgan o'yinlarga bir 6-7 yil oldin, 5 yil oldin asosan totalizator orqali kelishilgan o'yinlar bo'lar edi. Hozir bunaqa o'yinlar bormi, yo'qmi 100% aniq ayta olmayman, lekin statistikalarni o'sha ularda qarash kerak. Menimcha bo'lsa ham kamaygan bo'lsa bo'lishi mumkin, lekin yo'q bo'lmaganiga ishonmayman. Nima uchun so'nggi vaqtlarga hakamlar departamenti rahbarligi hakamlikdan uzoq bo'lgan PFL vakillari tayinlayapti? Bu nimani anglatyapti? O'sha aytganimdek, birinchi savollarga javob berganimdek, asosiy muammo bu kadrlar muammosi ikkala tashkilotda ham. UFA'da mana shu hakamlar departamenti oxirgi 3-4 rahbar ularning orasida bittasi bo'lgan Arslan Xotamov, lekin undan oldingisi va undan keyingisi hammasi o'sha futbolda futbol hakamlikdan aloqador bo'lmagan odamlar qo'yishyapti. Menimcha bu katta xato. Hattoki bilsangiz ham FIFA'da shunaqa talab borki, hakamlar qo'mita raisi albatta sobiq hakam bo'lishi kerak. Chunki faqat sobiq hakam o'sha faoliyat olib borgan o'sha tajribaga ega odam to'g'ri baho berish mumkin. Nimani anglatadi? Menimcha birinchi navbatda hozir bugungi kunda shunaqa bo'ldiki, hakamlarimizga ishonch bildirishmayapti. Hakamlarimizga ishonch bo'lgan ishonch juda ham past. Balkim o'sha 2 yil oldin agar esingizda bo'lsa o'sha mojaro bo'lgan, ba'zi hakamlar chetlatilgan, ba'zi o'sha balkim o'sha bu ham bu o'sha muammoning bitta qismi. Hakamlarga, sobiq hakamlarga hozircha ishonch yo'q, menimcha. Bu to'g'ri noto'g'ri deyishim qiyin, lekin menimcha noto'g'ri. Menimcha baribir ulardan baribir topsa bo'lar edi. O'sha bu lavozimga tayinlanadigan odamni topsa bo'lar edi. Lekin menimcha muammo o'sha yerda. Hozircha ishonch pasayib ketgan. Superligada o'ylar ikkinchi marta ko'paytirdingiz, lekin har bir turda Har bitta xatoning o'zining bo'lishi mumkin, sababi bo'lishi mumkin. Balkim bosim katta bo'lishi mumkin. Balkim kimdir, masalan, 100% uni deyishim mumkin emas, lekin 10%mi, 5%mi xatolab xato qilishi ham mumkin. Lekin asosan menimcha o'sha katta bosim yoki tayyorgarlik jarayonida qanaqadir xatolar, hakamlarning tayyorgarligi jarayonida, balkim o'sha tayyorgarlik jarayonida va men jismoniy va teoretik tomondan aytyapman, ikkala tomondan ham, balkim jismoniy ham tayyormasligi ham mumkin yoki qanaqadir vaziyatni noto'g'ri baho berish ham mumkin, chunki o'sha tayyorgarlik paytida balkim o'sha instruktorlar xato yo'nalish berishi ham mumkin. Bugungi kunda hakamlarimiz uchun juda yaxshi, qulay uslub deyishimiz mumkin, VAR paydo bo'ldi, lekin bilishimcha VAR ham har bitta o'yinda ishlamayapti ba'zi sabablar bo'yicha va shuning uchun balkim bu ham qanaqadir biz kuni kecha eski sobiq hokimlarimiz gaplashganimizda shunaqa xulosaga keldikki, ba'zi hakamlar VAR ishlagan
o'yinida o'zigicha bo'pti, var boru, men xato qilsam ham var tuzatib beradi xatomni, i o'sha uchun o'yinga 100%lik harakat qilayotgani yo'q. Shunaqa muammom bo'lishi mumkin. Chunki sobiq hakamlar ham shunaqa deyshyapti o'zlari. Shunaqa yangi hakamlar, yosh hakamlar chiqyaptiki, agar var ishlasa, ha bo'ldi, menga sal osonroq bo'ladi deb o'ylashyapti. Aslida teskarisi bo'lish kerak. Aslida teskarisi bo'lish kerak. To'g'ri, masalan, men o'zim shaxsan o'zim var bo'lgan o'yinni ko'rsam, men sal xotirjamroq bo'lib o'yinni ko'ryapman. Chunki bilamanki, hakam xato qilsa ham, baribir vardi odamlar o'tiribdi, ular kerak bo'lsa xatoni tuzatadi, tuzatib beradi. A boshqa o'yinlarni ko'rsang, baribir hakam xato qildi-yu, nima qilamiz endi? Xato mana shu xato endi g'alabagami, kimdirning g'alabagami, kimdirga mag'lubiyatga olib bordi deb deyish mumkin edi-yu. Hozir bunaqasiga qancha ko'p var ishlatsa, shuncha yaxshi futbol uchun. Lekin mana shu sobiq hakamlar aytganidek, ba'zi hakamlar shu var ishlayotganini boshqa tomonda o'ylayapti. Sal o'zlari uchun plankalarni tushiryapti. O'zbekiston milliy terma jamoasining jahon chempionati saralashidagi Bahrayn bilan o'zin. Ay. Okay. Men bu savolga bir necha marta javob berganman. Men yozmaganman bu xatni. Hattoki bu xatga qarshi chiqqanmi? Uffadan shunday buyruq bo'lganmi va men Ufa xodimi bo'lganman. Ufadan buyruq bu termaga aloqador bitta odamni taklifi bo'lgan. Tepadagilar qabul qildi, ularga ma'qul bo'ldi, shu bilan xat ketdi. Men shu xatga aloqam yo'q. Men yozmaganman, hattoki kompyuterda o'tirib termaganman bu xatni. Lekin ko'pchilik sizni ayblashadi. Bu asoni, eng asoni yo'li shu. Kimdir aytgan, masalan, kim aytyapti? Oddiy savolda, xonada 7 ta odam bo'lgan. 7 ta odamdan 5 tasi O'zbekiston fuqarosi, 2 tasi chet ellik. O'sha 5 ta O'zbekistonlikdan bittasi olamdan o'tdi. Demak 4 tamiz qoldi, 6 ta odam. Gapirgan odamlari o'sha masalan hamma siz aytyapti. To'g'ri, men ham o'qiyapman. Har doim shu qaysi intervyu chiqmasa ham, baribir pastda tegida kommentariyada chiqadi bu gap. U qildi, bu qildi yozishadi, lekin yozgan odamlar mana shu 6 ta odam bilan, tirik odamlar bilan yoki 7-inchisi o'sha olamda o'tgan odam bilan hech qachondir gaplashganmi, yo'qmi? U kimdan eshitgan? O'zi ko'rganmi bu vaziyatni? Ichida bo'lganmi? Ichida bo'lmaganlari aytishyapti-da va nimaga aytishayotgani ham tushunish mumkin. Chunki oson, men bitta odamga osilib, mana u qildi deb oson-da. Yana bir. Vijdonim toza. Men qilmaganman, aloqam yo'q. Gapiraverganga endi nima qilasan? 17 yil bo'yaptimi bu yil? Gapiraveradi. Nega doim PFLga tanqidiy ruhda qaraysiz? Bu diyor Imomxo'ja bilan bog'liqmi? Yo'q, Imomxo'ja bilan bog'liq emas, chunki men PFLni Magomedov paytida ham tanqid qilganman, Omon G'ofurov paytida ham tanqid qilganman. Hozir ham hozircha tanqidni to'xtatdim, chunki Diyor Imomxo'jayev tanqid nimaligini tushunmayapti va har doim u shaxsiyatga o'tadi. Shuning uchun tanqidlarni to'xtatdim. Diyor Imomxo'jayev 20 yildan keyin, 25 yildan keyin baribir PFLdan ketadi va kim kelsa ham, kerak bo'lsa ham, o'sha paytda ham tanqid qilaman, kerak bo'lsa, agar rostdan ham sabab bo'lsa. Shuning uchun Diyor Imomxo'jayev bilan PFL tanqidlarim hech aloqasi yo'q. Kelgandan keyin Superliga darajasi shunday o'sish bo'ldi. Undan avvalgiga qaraganda o'sish nimada? Superliga darajasi. Yo'q. Lekin yana bitta har doim odamlar aytayaptiki, Superliga qiziq qiziqroq bo'lib qoldi, futbolimiz daraja o'syapti deb bu PFL direktori uni ishi u qildi deb deyishadi-yu, lekin oddiy misol, masalan, Rivaldo 2008-yil Rivaldo O'zbekistonga keldi. Uni Magomedov aloqasi bormi? Yo'q. Skolari kelganida Bunyodkor da, Bunyodkor Paxtakor bilan esingizda bo'lsa, 2008-2009-yil 25 ming odam kirardi. Toshkent derbisiga 25 ming odam kirardi. Paxtakor 2008-yilda hali rekonstruksiyadan o'tmagan stadion, yarimi o'tgan, yarimi o'tmagan, hali bitirgani yo'q, lekin baribir o'yinni o'sha Paxtakorda o'tkazib, 25 ming odam kirgan bu stadionga. Bu Magomedovni uning aloqasi bormi? Hech qanaqa aloqasi yo'q.
Bu bunyodkor xo'jayinlari, o'sha paytdagi xo'jayinlari, ular pulni topib, bunaqa jamoani tuzgan. Ne istirif esizde bo'lsa, faqat Rivaldo emas. Juda ko'p futbolchilarni olib keltirib va o'shanda Paxtakorga, chunki bundan oldin, bunda oldin. Paxtakor 2002-yildan yangilangan bo'lsa, 2002-3 Neftchi raqobat ko'rsatgan, lekin 2004'dan boshlab pasayish bo'lgan chempionatimizda. Paxtakor uzoqlashgan hammalardan va 2004-5 shun unchalik qiziq bo'lgani yo'q. Hamma oldindan bilganki Paxtakor chempion bo'ladi deb va qiziqish bo'lmagan. 2007-yilda Bunyodkor oligiga chiqdi va asta-sekin o'sha klubni yangi komandani tuzish boshlashdi va o'shanda qiziqish qaytdi chempionatimizga. Qiziqish qaytdi. Va shuni natijada nafaqat Paxtakor bilan Bunyodkor, Nasaf ham o'sdi. Nasaf oxirida Nasaf OFK kubogini yutgan. Esizda bo'lsa, men o'sha abobda bizam qani qo'shilaylikchi o'sha kurashga, bizam uyog'iga o'saylikchi o'sha Nuriddin Zaniyev rahmatli davrida Nasafda ham o'sish bo'lgan va Nasaf oxirida o'sha OFK kubogini yutgan 2011-yilda. Buni Magomedovning hech qanaqa aloqasi yo'q. Shuning uchun bugungi kunda rostdan aytsam, saviyasini qo'sganini ko'rayotganim yo'q. Aksincha, Paxtakor o'sha Arveladzadan keyin hozir pastga tushyapti va shuning uchun va Navbahor masalan Ahmedovga rahmat, Babayanga rahmat o'syapti. Ular hozir mana tenglashtirilyapti va bunga Imomxo'jayevmi, BFLmi, Ravshan Ermatovmi hech kimning aloqasi yo'q. Bu klubning o'zining ishi. Buni tasodifiy. Shunaqa bo'lib qoldi, shunaqa vaziyatga keldik. Aynan murabbiy uzr. Buni qaytdi. Kuperning terma jamoamizdagi kelajak shubha bilan qaragansiz. Vaholanki u ketgandan keyin aynan murabbiyning xavotiri to'g'ri chiqib qolib ketdik. Shunda Kuper haqmidi? Umuman olganda sizning ushbu mutaxassis bor fikringiz hali o'zgarmaganmi? Yo'q, o'zgarmaganman, chunki agar esingizda bo'lsa, may oldindan yozgan narsam Kuper juda yumshoq. Kuper bizga kelganida uning uchun bu nafaqa bo'lgan. Bu pulni ishlagani keldi. Mart oyida, bu yil mart oyida Qatarda xalqaro o'rtoqlik uchrashuvlarini o'tkazganmiz. O'shanda Xorvatiya keluvdi, Xorvatiya, Sloveniya, Bulgariya uchta jamoa keluvdi. O'shanda Xorvatiya bilan Vladimir Dalich kelgan. И Далич билан, Далич ўзи алайнда ишлаган бир пайтларда, агар эсингизда бўлса, мен ўша пайтда Эмиратда ҳам ишлаганман. Биз анча-мунча танишмиз, унча дўст айтмайман-ю, лекин танишмиз. И ўша келганида биз гаплашгандик. Ҳар хил нарсаларда, умуман футболга алоқа бўлган нарсаларда гаплашгандик. Ва Далич битта нарсани айтдики. У айтяптики, қаранки, ким ўша мана бу регионда, ўша Саудияда, чунки у o'sha arab mamlakatlarini nazarda tutgan. Mana shu mamlakatlarga kim natijaga erishgan? Chunki savol nimada chiqqan? Qatarga o'sha paytda Duhelga argentinalik futbolchini hozir murabbiyga olib kelishdi Duhelga. I u nima deyapti? Qarangki, kim o'sha biz o'sha regionda, bu regionda kim natijaga erishgan murabbiylardan? Yoshlar, ko'zi ochlar. Demoqchimanki, natijaga o'sha yutuqlarga ko'zi ochlar. U aytayaptiki, ingliz tilida aytyapti. Big name, big money, big mistake. Katta ism, katta nom, katta mablag', katta xato. Demoqchimanki, Kuper katta nom, katta oyligini berdik. Kuni kecha jahon chempionati murabbiylarini oyliklari chiqarildi. Kuper bu mablag' bo'yicha, oyliklari bo'yicha menimcha 10-talikka kiradi. O'sha bizda olgan mablag' bo'yicha, oyliklari bo'yicha jahondagi o'sha jahon chempionatiga chiqqan 32 ta jamoada 10-likka kirishi mumkin. Mumkin edi o'sha paytda. Demoqchimanki, katta mablag', katta nom, lekin oxirida katta xato bo'ldi. Nima uchun? Birinchidan, u juda yumshoq. Unga yutadimi, yutmaydimi, chiqadimi, chiqmaydimi, unchalik katta farqi yo'q edi. Mana oxirida Kongani ham ko'rdik. Nima Kongada nima bo'lganini oyligini olgan va uning o'yin uslubi to'g'ri kelmagan bizga. Ikkinchi muammo, uni o'rniga kimni tayinlangani ham
Bu ikinci muammo. Masalan, baribir Cooper ketgandan keyin baribir chiqishimiz mumkin edi. Lekin chiqolmadik. Nimaga? Chunki bitta xatoni ikkinchi xato bilan o'sha umumiylashtirganmiz. Pastga ketganimiz. O'sha to'g'rilash o'rniga biz pastga ketdik. Bu xato bo'lgan. Chunki Cooper birinchi o'yindan keyin ketgan. Hali aslida o'zi 7 ta o'yin bo'lgan. To'g'rilash mumkin edi. Lekin xatoni to'g'rilaganimiz yo'q. Terma jamoaning bugungi holati bo'yicha gapirib o'tsangiz, Rishka Kadangi boshlaydi. O'zbekiston terma jamoasining Osiyo Kubogidagi imkoniyatini qanday baholaysiz? Baholash juda qiyin bugungi kunda, chunki Katanets deyarli hozir mana 3-ta o'yin o'tkazdimi? Sentyabrda o'yinlar bo'ladimi, bo'lmaydi hali noma'lum. Menimcha, men bilmadim, balkim qanaqadir yangilik chiqqan bo'lsa kerak, lekin hozircha yangilik yo'q. Deyarli demoqchimanki, deyarli 1 yil nima bo'lishini bilmayapmiz. To'g'ri futbolchilarimiz bor. Hozir yana ko'payib ketyapti o'sha legionerlar futbolchilarimiz. Lekin legioner masalan Jasur Jaloliddinov bitta yaxshi misol edi. Ostod O'runov ham ikkinchi misol edi. Ular mana legionerimiz Rossiyaga ketdi, xursand bo'lganmiz. Oxirida ikkalasi ham qaytishyapti. Demoqchimanki, Katanetsdan umidimiz katta bo'lishi kerak, lekin u hozir Toshkentdami, o'yinlarni ko'ryapti. To'g'ri, masalan, hozirgi paytda tanaffus payti u kerak emas, lekin chempionat o'yinlarini ko'ryaptimi, kuzatyaptimi, qanaqa ishlari bor, qanaqa rejalari bor, hozircha menga balkim bordir qayerdadir, lekin ma'lumotni ko'rganim yo'q va shunisi meni xavotir qilyapti. Osiyo Kubogi ham, agar bilsangiz, hozir katta savol, qachon bo'lishi, katta bo'lishi ham va qachon bo'lishi. Agar keyingi yil yozda bo'lsa, Koreyada bo'lsa, bu bitta vaziyat bo'lishi mumkin. Yozda bo'lmasa, undan keyin 24-yil yanvarda bo'lsa, bu ikkinchisi, bu ikkinchi variant. O'shanga qarab, lekin tushunishimcha va o'sha futbolchilar saviyasiga qaraganda, kamida chorak finalga chiqishimiz shart. Kamida chorak finalga chiqishimiz shart. Mana shu futbolchilar bilan, mana shu murabbiy bilan kamida chorak finalni ko'zlashimiz kerak. Hozirgi O'zbekiston terma jamoasi eng yomon harakatlardan bittasimi yoki yo'q? Yo'q. Men agar esingizda bo'lsa, men u kanalimda ham yil boshida O'zbekiston terma jamoasining 30 yilligi tufayli apros qilgan edim, so'rovnoma qilgan edim. Rasmiy, norasmiy terma jamoa o'sha 30 yillik. Shaxsan men uchun mana shu avlodidan bitta ham futbolchi mana shu rasmiy, norasmiy terma jamoaga kiritilmasin. To'g'ri, balkim kimdir ko'proq hozir Shomurodovga ovoz berdi, chunki ko'proq o'sha yosh muxlislarimiz Shomurodovni yaxshi bilishadi. Masalan, Shatskix yoki undan oldingi Shkvirinni ham tanimaydi futbolchiligini, qanaqa futbolchi bo'lganligini. Lekin shaxsan men uchun Shomurodov na Shatskix, na Shkviringa to'g'ri kelmaydi, teng kelmaydi hozircha. Bu xudo balkim 1-2 yildan keyin o'sishi mumkin. Shuning uchun bugungi avlod shunaqa deyishi mumkinki, bugungi avlod men uchun eng yaxshisi emas. Balkim yana bir bor o'sha yosh futbolchilar, ya'ni o'sha Olimpiya terma jamoasida o'ynagan futbolchilar balkim o'sishi ham mumkin. Xudo xolasa shunaqa ham bo'lishi kerak. Lekin bugungi kunda o'ynaydigan, hattoki shunday qarasangiz, oddiy misol Paxtakordan Anzur Ismoilov ketdi. Anzur Ismoilov men juda hurmat qilaman futbolchi, 37 yoshda Paxtakordan ketdi. Paxtakordan ketdi-yu o'rni bosadigan futbolchi topilmadi. O'zimizdan, xuddi O'zbekistondan Paxtakorda o'zimiz Paxtakorda markaziy himoyachini o'rni bosadigan milliy futbolchi topilmadi. 37 yoshli, hattoki Anzur Ismoilov qancha hurmat qilsam ham Fyodorovga teng bo'lmagan. Ashurmatovga teng bo'lmagan, Alikulovga teng bo'lmagan. Uni o'rni bor, Anzurning o'rni bor terma jamoamizda, lekin mana shu undan oldingi 15 yil, 20 yil oldingi futbolchilar o'ynagan futbolchilarni solishtirsangiz, Anzur ham, lekin Anzurdan keyin ham siz pasayishni ko'ryapsiz. Hozir muammo shuda, futbolchilarimiz saviyasi. Ikki ming o'ninchi yil siz va ishingizda nima sodir bo'ldiki, siz O'zbekistondagi faoliyatingizni to'xtatishga qaror qildingiz? Nega zapretlar qo'llangan edi, hatto o'zbek klublarida ishlamasligingiz uchun?
2010-yilda biz esizde bo'lsa baha bilan saralash turnirida Osiyo Kubogida saralash turnirida o'ynaganmiz. Oxirgi o'yin bo'lgan saralash uchrashuvi 3-mart kuni menimcha agar adashmasam. O'shanda biz oldindan chiqqanmiz, guruhdan oldindan chiqqanmiz, chunki bani safarda yutganmiz va Malayziya o'shanda Hindiston ham bo'lish kerak edi. 3ta o'yinni 9ta ochkoga olib, biz baribir guruhdan oldindan vaqt muddatda oldin chiqqanmiz. Lekin shunga qaramasdan Mirjalol Qosimov ishdan ketmoqchi bo'lib qoldi, arizani topshirgan o'yindan keyin. O'sha biz yutqazgan o'yindan keyin bag'aga uyda yutqazganimizdan keyin arizani yo topshirdi va murabbiylar almashtirish paytida Mirabrurbek Usmonov shunaqa qarorga keldiki, nafaqat murabbiyi, balki o'sha tema jamoalarining markazini ham o'zgartirishga, rahbariyatni o'zgartirishga qaror qildiki i meni olib tashlamadi federatsiyada. Men aksincha bo'ldi, men o'zini yordamchi qilib federatsiyaga qaytardi, sentr, chunki markaz alohida tashkilot bo'lgan o'sha payt, federatsiyaga qaytardi uni o'zini yordamchi lavozimga va biz bu yil o'sha 2010-yilda agar esingizda bo'lsa, 2ta Osiyo chempionati o'tkazganmiz, futzal bo'yicha va 16 yoshli futbolchilar o'rtasida o'sha chempionatda Alexey Yevstafeyev jamoasi ikki finalga chiqib, jahon chempionatiga chiqqan edi. Va biz o'sha paytda jahon chempionatida qabul qilish uchun hujjatlarni FIFA ga topshirganmiz. 2ta jahon, 3ta jahon chempionatiga topshirganmiz, 1ta FIFA ning kongressiga topshirganmiz. Men shu bilan shug'ullanganman. O'sha murabbiyning yordamchi sifatida i hattoki farmoyishlar, o'sha hukumatimiz farmoyishlari o'sha bilan shug'ullangan edim. Lekin o'zim uchun shunaqa qarorga keldimki, zerikish boshlashdimda. Chunki terma bilan ishlaganimda juda ko'p safarga chiqardik, juda ko'p o'yinlarni o'tkazardik. Sal boshqacharoq edi. O'shuning uchun o'zim uchun qanaqadir yangi bosqichni, yangi qanaqadir qanaqadir o'rinishni izlamoqchi edim. O'shanda OFKga murojaat bilan chiqdim. Aytdim, "Akalar, agar sizlarda qanaqadir vakansiya bo'lsa, ishga o'tmoqchiman." Ular o'zlari birinchidan ishonmagan. Aytgan, "Qanaqasiga sen prezident yordamchisan, qanaqasiga o'lsan, seni senga ruxsat beriladimi ketishga?" aytdim. "Hal qilamiz. Agar rostdan ham kerak bo'lsa, hal qilamiz." I o'sha masala hal bo'ldi. Bir minut, bir kunda ham emas, bir oyda ham emas, yarim yilcha o'sha muzokaralar olib borildi. Oxirida 2011-yilda muvaffaqiyatga ketdim. Va o'shanda hattoki niyat shunaqa bo'lganki, murabbiyga ham shunaqa aytganki, baribir kontrakt tugaydi qachondir, lekin o'shanda qaytasan, baribir birga ishlayveramiz. Men ketgandan keyin o'sha biz jahon chempionatini ham oldik, men hujjatlarni topshirdim. Oxirgi o'sha ishim federatsiyada shunaqa bo'lganki, men Shvetsariyaga o'sha kitoblarni olib borganman. Lekin jahon chempionatidan berildi, lekin oxirida jahon chempionati o'tkazilmadi. Chunki federatsiyada, federatsiya o'zida nimadir ichida nimadir o'zgargan, o'sha men ketgandan keyin nimaligini hali ham tushunmayapman. Nimaligini o'zgarganini hali ham menimcha, men uchun bu qorong'u. Va 12-yil oxirida Muhammad bin Hammam chaqirgan odamlarini ko'pchiligini Afrikadan asta-sekin ketqazib yuborishdi. Kimdir kontrakt tugagan, kimdir kontrakt to'xtatilgan. Biz asta-sekin ketdik, chunki o'sha paytda Hammam bilan juda yaxshi aloqada bo'lganmiz va yangi rahbariyat keldi. O'shandan keyin rostdan aytsam O'zbekistondan taklif bo'lmadi, aniq taklif ishga bo'lmadi va 13-yilda Birlashgan Arab Amirliklarida jahon chempionati 17 yoshgacha jahon chempionati o'tish kerak edi. O'shanga meni chaqirishdi. O'sha yerda ishlar, tashkiliy komitetda ishlash va o'shanga men ketdim. O'sha paytda o'zida men federatsiyani ba'zi qarorlarini tanqid qilganman. O'sha paytda Telegram kanallari yo'q edi, yo'q Facebookda, yo'q qaysidir saytlarda intervyu berganini tanqid qilganman. Balki Mirabrurbekka shunisi yoqmagandir. Va o'shandan keyin menga rasmiy bo'lmasa ham taqiq bo'lgan. Hattoki shunaqa bo'lganki, klublarga kelsam, ular so'rashardi, yordam ber, chunki baribir qanaqa bo'lsa ham tajribam bor edi.
Lekin hiç qachon hiç bitti klubla rasmiy ishlaganim yok. Çünkü ular qo'rqardi. Baribir federatsiyadan qachondir telefon qilib nimaga uning ishga olgandi sizlar deb baribir telefon qilishardi va o'sha uchun o'sha 17 yilgacha shunaqa bo'lib bo'ldi va 17-yilda o'zida Qatardan taklif keldi. Na Qatarga futbol assotsiatsiyasiga ishga kirdim va bugungacha shu yerda ishlayapman. Yana bir bor, nima bo'lganini aslida nimasi o'sha nima bo'lganini men haligacha bilmayman. I bilishim menimcha o'zi qiyin chunki murabbiy ham o'zlari ham yo'q. So'rash kimdan so'rasam bilmayapman, lekin bo'lar ish bo'ldi menimcha. Hayot davom etyapti. Yo'q. Umirobrodan keyin uning Ahmadjonov bo'lgan. Men ularni ham tanqidganman, ular davrida ham tanqidganman. Ular hattoki meni Qatardan ishdan olib tashlashni ham qilmoqchi edi. Urinib ko'rgan, lekin o'tmadi. Undan keyin Ravshan Ermatov bilan ham ko'rishamiz, gaplashyapmiz, lekin Ravshan Sayfiddinov o'zi to'g'ri tushunadi-da. Masalan, men bugungi kunda Jahon chempionatida tashkiliy komitetda ishlayapman. Bu ishni tashlab O'zbekistonga kelish bu uzuri 4-5 oy qoldi. O'sha uchun taklif bermayapti ham, chunki tushunadi vaziyatni, tushunadi. Ko'ramiz 22 yil o'tsin, 23 yilda hamma narsa bo'lishi mumkin. Oldindan yo'q, ha deyish mumkin emas. Birinchidan, menda hozir 2 ta kontrakt. Shu bitta kontrakt Qatar futbol assotsiatsiyasi bilan. Bu kontrakt har yili avtomatik tarzda davom ettiradi. Hattoki men qo'l qo'ymayman. O'zidan o'zi avtomatik tarzda, masalan, 12 dekabrda menimcha, demak 12 dekabr 22 yil avtomatik tarzda agar men o'zim yozmasam, ariza yozmasam bo'ldi, men ketyapman deb yozmasam, avtomatik tarzda 23 yilga davom ettiriladi. I o'zi shuni paytda o'zida men hozir tashkiliy komitetda kontraktim bor, bu 31 dekabrgacha. Tashkiliy komitet bilan kontrakt tugagandan keyin men baribir Qatar futbol assotsiatsiyasiga tegishliman. Shuning uchun taklif qanaqa chiqsa ham, birinchi navbatda men kontraktim Qatar futbol assotsiatsiyasida bor. Qanaqa taklif bo'lishini bilmadim. Qarash kerak o'sha loyihalarga qarab nima qanaqa biz masalan men aytib berganman-ku, masalan 2006 yildan 2010 yilgacha 4 ta Osiyo chempionatini qabul qilganmiz O'zbekistonda. Futzal, 2 ta futzal 2006-2010 va 2 marta 17 yoshli 2008-2010. Va o'zidan o'zi emas, faqat o'sha Osiyo chempionatini olaylik deb deganimiz yo'q. Osiyo chempionat orqali jahon chempionatini qabul qilaylik deganmiz. O'sha loyiha bo'yicha ishlaganmiz. Shunaqa hozir ham masalan O'zbekistonda abobda shunaqa loyihalarimiz bor. Keling, tajribangiz bor. Chunki rostini aytsam, bu jahon chempionati osmonda yerdek. Afrika va FIFA musobaqalari jahon chempionati osmonda yerdek. Biz hozir qilayotgan ishlarimiz, men masalan Osiyoda necha yil ishlaganman? Afrikada ishlaganman, futbolda, O'zbekiston futbolida ishlaganman, Osiyo Kubogida qatnashganman, 2 marta, 1 marta menejer bo'lib, 1 marta delegatsiya rahbari o'rinbosari bo'lganman. Bu umuman solishtirmaydigan narsalarda. Qanaqa o'sha ichidan ko'rdim o'sha tashkiliy komiteta jahon o'sha FIFA'ning jahon chempionatining tashkiliy komiteta qanaqa ishlashini ichidan ko'rdim. Shuning uchun tajriba katta. Tajribani baribir berish kerak boshqalarga, yoshlarga. Va shuning uchun chaqirsa ko'ramiz-da, shu loyihalarga qarab baho beramiz. Agar rostdan ham kerak bo'lsa. Lekin kerak emas bo'lmasligi bo'lishi ham mumkin. Kerak emas bo'lishi mumkin. Hayot. Chunki uzurim, men 52 ga kirganman. Mendan yoshroq ham bor. Balkim yoshlarga ham imkoniyat berish kerak. Berilsa beriladi, agar taklif chiqsa gaplashamiz. Hozircha chiqsa chiqmasa men o'zim so'ramayman. Bu taklifni moddiy tomonga sizga qiziqmi? Albatta qiziq bo'lish kerak, chunki uzurim, lekin hayotimiz bor. To'g'ri, qanaqadir hozir 4-5 yil ishlaganimga, Qatarda ishlaganim, barchin qanaqadir pullarim bor orqamda. Lekin baribir qanaqadir, lekin men uchun hattoki o'sha jahon chempionatiga meni chaqirganimda
kontrakt jo'natganida savdolashganim yo'q. O'sha bo'pti berganini oldim. Qancha bersangiz ham oldim. Hattoki men boshqacha assotsiatsiyadan ketib, kontrakt to'g'ridan-to'g'ri kontrakt orkomitet bilan tuzganimda balkim ko'proq pul olar edim. Menga pul qiziq emas. Chunki men uchun o'sha jahon chempionatida ishlash imkoniyati eng asosiysi. Xuddi o'sha futbolchilarimiz uchun, masalan sizlar jurnalistlar uchun jahon chempionatiga borish bu katta o'sha karyerada eng o'sha o'sha eng yuqori nuqta. Shaxsan men uchun pul bu ikkinchi masala. Hozirgi shu xudoga shukr shunaqa holga keldikki, pul ikkinchi masala. Asosiy masala loyihalar, o'sha loyihalar. Nima ishlayapmiz, nima qilyapmiz? To'g'ri, bitta joyda o'tirsak, balkim boshqa joyga borib ko'proq pul olar edim. Lekin men uchun bugungi kunda o'sha nima bilan ishlayotganim, nima uchun ishlayotganim bu asosiysi. Ufaning va PFLning oxirgi 3 yilligi eng katta yutug'i xatosi nimada? Xatosi bu o'sha aytganimdek, eng katta xatosi bu kadrlar. Kadrlar muammosi. Men hozir o'zim haqida gapirayotganim yo'q. Men 12 yil bo'lyapti, 11 yildan oshdi O'zbekiston futboldan ketganman. Men o'zim haqida gapirayotganim yo'q. Yoshlar ketyapti. Futboldagi o'zki futbolni o'sgan, ko'rgan futbolchilar, futbol mutaxassislari ketyapti. Ularni ushlatib ushlay olmadik. Oddiy misol hakamlar haqida gaplashyapmiz u. Mana Saudiya Arabistonida o'zimiz Farhod Abdullayev bor. Unga u yoqda ishonishyapti-yu, unga katta lavozimni berishyapti-yu, O'zbekiston u kerak emas bo'lib qoldi. Bu eng asosiy xatosi shu. Yana bir bor, o'zim haqida gapirayotganim yo'q. Men o'zim uchun ish so'rayotganim yo'q. Men uni uchun ham unga kerak emas ish. Unga ham hozir masalan O'zbekistonga chaqirsa qaytadimi, qaytmaydi bu boshqa savol. O'zi javob beradi bunga. Lekin demoqchimanki, shunaqa mutaxassislarimiz bor-u, hozir masalan yakka kunlarda avgustda yana bitta xodimimiz, bitta vatandoshimiz Afrikada ish boshlaydi. O'sha avgustdan boshlab. Demak, mutaxassislarimiz bor. Lekin ular nimagadir O'zbekistonda emas, boshqa mamlakatlarda ishlayapti. Bu birinchi xato. Yutug'imiz Ravshan Ermatov eng asosiy yutug'i bu Ufaning xalqarodagi avtoritetni joyiga qaytargan. Chunki afsuski Umid Ahmadjanov davrida juda pasayib ketgan avtoritetimiz, hattoki agar esingizda bo'lsa, Afrika jinoiy ish ham ochmoqchi edi, o'sha administrativ ish ochmoqchi edi. Va bizlarga sal boshqacharoq qaraganlar fikrlardagilar. Hozir esa o'sha Ravshan Ermatov qaytgandan keyin, kelgandan keyin o'sha joyga qaytarildi. Shuning uchun mana ko'ryapmizki, Osiyo chempionati ham o'tkazildi, boshliqlari ham kelyapti. Shu eng asosiy yutuq. Lekin bu balkim kimgadir katta yutuq emas, chunki ko'pchilik muxlislar yutug'imiz faqat jahon chempionatiga chiqish deyish mumkin. To'g'ri, jahon chempionat asosiy maqsadimiz, lekin shu maqsad, shu yo'l maqsad erish uchun yo'l edi. Hamma narsa o'zining narxini bor. Chunki hamma narsa kerakli narsalar. Kichkina narsa yo'q degan narsa. Futbolda aytiladi-yu, futbolda мелочей не бывает. Xuddi shu narsa. Futbol uchun kichkina narsa yo'q. Hamma narsa bu o'zini joyi bor. Qatardagi jahon chempionati boshqalarga qaraganda nimasi bilan qoyil qoldira olasiz? Birinchi navbatda bitta shahar bo'lganiga. Agar o'sha Qatar kartasini ko'rgan bo'lsangiz, shimoldan janubgacha 55 km stadionlardan. Orasida o'zi 8 ta stadion. Muxlislar bir kunda 4 ta o'yinni ko'rish mumkin, lekin shunaqa imkoniyat bo'lmaydi. FIFA sistemada faqat 2 ta bilet sotib olish mumkin bo'ladi, lekin bir kunda 2 ta o'yinni ko'rish o'zi katta gap. Masalan, Rossiyada yoki Janubiy Afrikada yoki Germaniyada bu narsa mumkin emas edi. Deyarli mumkin emas edi. Hozir esa muxlislar uchun, masalan, kim kelgan bo'lsa Qatarga, u bemalol 2 ta o'yinni ko'rsa bo'ladi. Juda ko'p. Komandalar uchun ham ular bitta mehmonxonaga keladi.
kelgan o'sha kelgan kunidan ketgan o'sha oxirgi kungacha bitta mehmonxonada turishadi. Ular masalan, agar o'sha Kuperga qaytganimizda esingizda bo'lsa, Kuper asosiy xatosi nimaga Misr jahon chempionatida juda yomon qatnashgan Rossiyada. Hamma unutgan, unutyapti bu narsani. Hamma Kuper haqida gapirsa, faqat Valensiyani eslashyapti. 20 yil oldin bo'lgan gaplarni. Lekin Rossiyada nima bo'lganini hech kim eslashayotgani yo'q. Rossiyada Misr bilan nima bo'lib qoldi? Rossiyada Misr o'yinlari Sankt-Peterburg, Yekaterinburg va menimcha Sarangsda bo'lgan. Ular u yoqda turmasdan Grozniyda turgan. Sankt-Peterburgga uchish kerak 4 soat, 5 soat. Yekaterinburgga uchish kerak 4-5 soat. Sarangsga uchish kerak 2-3. Ular eng o'sha ko'p masofa uchgan jamoa bo'lgan. Nimaga? Chunki Chechenistonda Misr uchun Tekinga shoirlar yaratib bergan. Ular tekin emas, ular narx emas, ular birinchi navbatda futbolchilar uchun qulaylik haqida o'ylash kerak edi. Lekin federatsiya shunaqa qildiki, shunaqa majbur qildiki, Kuperni sashetda turasan chunki bizga bu kerak degan narsada. Chunki men Kuper yumshoq deyapman. Chunki Kuper so'zi o'tmagan o'sha paytda. Hattoki Saloh esingizda bo'lsa, u Chempionlar Ligasida jarohat olgan Real bilan o'yinda va jarohatdan tuzalmoqchi bo'lgan paytda yo sen Ramzan Qodirov bilan selfie qilasan yo bu bilan selfie qilasan deb bu artistlarni olib keltirgan o'sha mehmonxonaga yotqizishgan terma jamoadan birga demoqchimanki shunaqa bo'lgan Misr shunaqa vaziyatda bo'lganki oxirida hattoki Saudiya Arabistoniga ham yutqazgan jahon chempionatida. Endi Qatarga qaytaylik. Masalan, u o'shanga vaziyat bo'lmaydi, 4-5 soatlik yo'l kerak emas ularga hech kim. Bitta mehmonxonada turishadi, faqat o'yinga borishadi, kelishadi. Faqat 2-3 ta jamoa Saudiya Arabiston, Germaniya va Belgiya ular sal chetroqda turishadi va ularning mehmonxonalaridan stadionlargacha 1 soatlik yo'l bor. 1 soatlik 20 minut emas, uchishmas avtobusda. Va shuning uchun ba'zilari balkim Germaniya va Saudiya Arabistoni bir kun oldin shaharga kirib, o'sha mehmonxonada yotib, stadionga yaqinroq bo'lgan mehmonxonada yotib, keyin o'sha 3-4 kunga qaytishadi, o'sha yotgan mehmonxonaga. Shunaqa bo'ladi. Deganim shu futbolchilar uchun oson bo'ladi. Ular samolyotda o'tirishmaydi, uzoq parvoz qilishmaydi, o'sha yotgan joyda yotishadi, kerakli joyda va yonida mashg'ulot maydoni va hamma o'yinlari faqat o'yinlar haqida bo'lishadi. Shuning uchun i yana bitta narsa unutmaslik kerakki, bu jahon chempionati Yevropa mavsumining o'rtasida. Futbolchilarni tayyorgarlik darajasi sal boshqacharoq bo'lishi mumkin, chunki odatda u futbol mavsum oxirida bo'lyapti va futbolchilarda charchoq bo'lishi mumkin. Bu safar esa bu teskarisi bo'lyapti, aksincha bo'lyapti. Ular mavsum o'rtasida bo'lgani uchun balkim ular jismoniy formasi sal yaxshiroq bo'lish kerak deb o'ylayapman. Mana shu narsalar bilan Qatardagi jahon chempionati boshqa chempionatlarga qaraganda o'zicha bo'lish kerak. Birinchi tilakim bu hamma futbol muxlislari uchun, jamoalar uchun, jamoalari uchun qanaqa bo'lsa ham, klublar uchun qanaqa bo'lsa ham, milliy terma jamoamiz oldida hammamiz birga butun turaylik, qo'llab-quvvatlaylik va afsuski shunaqa bo'lib qoldiki, 2022 yilda ular terma jamoamiz jahon chempionatiga kelmas ekanu, lekin 26 yilda hammamiz birga nechta bo'lsamiz ham jahon chempionatiga boraylik va birga qatnashaylik. Men o'sha aytganimdek, men tashkiliy qo'mitada ishlaganim uchun, bu narsani ichidan ko'rganim uchun, men hattoki undan oldin ham 2 ta jahon chempionatiga borganman, Germaniya va Janubiy Afrikaga. Jahon chempionati umuman boshqa musobaqa. O'sha yerga borish qaysi sifatda borish? Muxlismi, jurnalistmi, ishchimi, qatnashchimi, hakammi? Bu juda katta yutuq hammamiz uchun. Shuning uchun va bitta tilagim hammamiz uchunki 26 yilda hammamiz kim bo'lsa ham, jurnalist bo'lsin, muxlislar bo'lsin, futbolchilarimiz, futbolchilar sifatida hammamiz borib kelaylik o'sha Amerika, Kanada, Meksikaga. Suhbatdoshimizning haqiqatlarini tingladingiz. Endi sizda chuqurroq o'ylash uchun vaqt bor. Oldingizdan oqqan suvni qadrlang, toki ertaga tashnalik sizni halok etmasin.